Assalamu alaikum dostlar, mana Sirdaryo viloyatiga birinchi motosiklimiz dastlabki blok berdik. 200 kubalik motor, radiatorli. Original o'zining birinchi motori, manejni povishenalari bor. Kuzovlari 1.40 2 metrlik kuzov, 1.5 tonna yuk oladigan mototsiklimiz. O'sha Sirdaryolik akamiz kreditga oldi. O'sha kreditga olish uchun yashab turgan mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar. Davlat xizmatlaridan 2-3 parol olib, sizlar Telegramga tashlab etsalaringiz, chatdan qilib yetkazdirib beramiz. Bu ko'rinish holatlari. Manzilimiz Jizzax viloyati, Allarol tumanida joylashgan. Ularga tankrat, kluch, kaska qo'shib beramiz. Zapas polon. Mana oldi ko'rinish holatlari, magnitofonlargacha bor. Dastavkalarimiz bepul, yetkazdirib beramiz. Kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilib, nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 97lik 484 46 42, 93lik 296 26 01 raqamga bemalol murojaat qilasizlar. Eng asosiysi dastavkalarimiz bepul, 2000 kilometrgacha garantiya beramiz. Tushunmagan joylar bo'lsa, hammasini telefon orqali tushuntiramiz.